oksidlanish daraja oksidlanish qaytarilish qirq yettinchi test o'zbekcha to'plamda qirq oltinchi test ruscha to'plamda demak noma'lum modda x bir ssh ikki x ikki ya'ni radikal deyishimiz mumkin yoki o'rinbosar deyishimiz mumkin organik ximiyada oltita elektron chiqarsa karbonat angidritga aylanar ekan karbonat angidritda uglerod plyus to'rt oltita elektron chiqarib yuborgandan keyin plyus to'rtga ke aylangan demak uglerod nol bo'lganda to'rtta elektron chiqarib yuborsa plus to'rtga aylanadi demak oltita elektron chiqarish uchun noldan ham ikkita kichkina bo'lgan bo'lishi kerak ya'ni uglerod minus 6 oltita elektron chiqarib yuborsa 6 oltita elektron chiqarib yuborsa 4 to'rtga o'tadi demak mana bu yerda uglerod minus ikki bo'lishi kerak demak umumiy moddani oksidlanish darajasi yig'indisi nolligini bilamiz mana bu bir yerdax birni

xlor <mins>, minus xlor minus yig'indisi minus ikki bo'ladi to'g'ri kelmaydi vodorod minus xlor demak vodorod plus xlor minus yig'indisi nol bo'ladi to'g'ri keladi s variant minus minus ash minus xlor minus minus ikki bo'ladi to'g'ri kelmaydi demak c variant, variant to'g'ri bo'ladi bu yerdagi x ikki aytaylik xlor bo'lishi mumkin x bir vodorod ya'ni H, sash ikki хлор. Ана шу модда. Минус 2 углерод, водород плюс, биан плюс, минус 2 ғынсы, хамасы 0. Демәк, С вариант болады.